Assalamu aleyküm. Efirde fakt ve fikir körsatularının 53. sonu. Ötken körsatuda zulümge nispeten Özbek cemiyatidagi bazı katlamlarının münasebetini örgendik. Xususan zulümün zulüm ekenliğini anglab, zulümge karşı pasif ya ki faal tarzda küreşiş taraftarları borligini gördük. Pasif kürəşçilər içində insafistlər və lənətistlər mövcudluğunu həm bildik. Fakt və fikrinin ötkən 52-ci sonunda şunindik, zulümün zulüm ekanlığını anglay olmaydıqan, zulümünü hatta ki ədalət deyib oylaydıqan manqurtlar qatlamı varlığı haqqında həm aytıb ötdüm. Fakt və fikrinin undan əvvəlki sonlarında isə zulümün zulüm ekanlığını anglab zulümge karşı küreşiş befaydalığını aytuvchi pessimistler ve bu küreşini xatar deb biladigan korkaklar borligi haqida ham gaplashgan edik. Hozirgi Özbek cemiyatining zulümge bo'lgan munosabatini tasniflab umumlashtiradigan bo'lsak, unda qaysi qatlamlar borligini yana bir marta eslatib o'taman. Demak, bugungi Özbek cemiyati zulümge bo'lgan munosabatiga ko'ra mana bu katlamlarga bo'linadi. Birinchi katlam zulmning zulm ekanligini bilmaydigan, zulmni hattoki adolat deb o'yladigan manqurtlar katlami. Manqurtlarning deyarli hammasi Stokgolm sindromi degan ruhiy ijtimoiy xastalikka chalinganligini ham eslatib o'taman. Bu katlam vakillari O'zbek jamiyatida juda ko'pchilikni tashkil qilishadi. İkinci katta katlam, zulümün zulüm ekanligini biladigan akıllar katlamı. Bu katlam vekilleri zulümünü ham, zalimini ham, mazlumini ham yaxşı tanışadı. Lekin zulümge karşı nima qilish kerak degan savolga kelganda ular birinchidan zulümge karşı kurashni ölüm deb biladigan qo'rqoqlarga, ikkinchidan bunday kurashning samarasiga ishonmaydigan pessimistlarga, uchinchidan bu kurashning samarasiga ishonadigan kurashuvchilarga bo'linishadi. Eslatib o'taman, kurashuvchilar o'z navbatida sukutchilar deb aytiladigan passiv kurashchilarga va kurashchilar deb aytiladigan faol kurashchilarga bo'linadilar. Yana eslatib o'taman, sukutchilarning o'zlari yana ikki guruhga. Allohdan zolimlarga insof so'raydigan insafistlarga va Allohdan zolimlarga o'lim tilaydigan lanatistlarga bo'linishadi. Va nihoyat zulmning zulm ekanligini biladigan oqillar qatlami ichida 4-chi guruh bor. Bu guruh vakillari shukronistlar deb aytiladi. Shukronistlar shukronizm g'oyaviy oqimiga mansub odamlar bo'lib, zulmni zulm ekanligini bilishadi. Lekin uning har qanday shakliga sabr va shukr qilib yashashadi. Va boshqalarni ham zulmning har qanday shakliga shukr qilishga chaqirishadi. Fakt va fikrning bugungi ko'rsatuvida O'zbek jamiyatida ko'pchilikni tashkil qiladigan shukronistlar hamda ular targ'ib qiladigan shukronizm haqida gaplashamiz. Shukronizm mazlumlarni zulmning har qanday shakliga chidashga va shukr qilishga chaqiruvchi yolg'on g'oyalar to'plamidir. Unga ko'ra fuqarolar nafaqat yong'inlarga, zilzilalarga, toshqinlarga va tabiiy ofatlarning boshqa turlariga, balki hukumatning zulmiga, nohaq qamoqxonalariga, yolg'onlariga, monopoliyalarni dastaklashlariga va hokazo adolatsizliklariga ham shukr qilishlari kerak. Bunday illatlarga shukr qilish uchun shukronizm targ'ibotchilari faqat bir narsani bahona qilishadi. U ham bo'lsa tinchlikni. Mamlakatdagi illatlardan so'z ochsangiz, zato tinchlik, zato musaffo osmon deb tomoq yirtadiganlar shukronizm g'oyalarini shimib olgan shukronistlardir. Shukronistlarning kommunistlardan deyarli farqi yo'q. Ikki toifa ham johil bo'lib, tafakkur qilishdan yiroq kimsalardir.
İki toyfa ham karşı fikrini kabul kılmaydı. Fakat özünü hak deyip biledi. İki toyfa ham onmavi katagonlarını, kamakamalarını, hatta ki kıynaklarını ham oklaşadı. Şükranişler huddu komünistlerge okşap, odamning biror aybi bo'lmasa, hukumat bekorga qamamaydi va qiynoqqa solmaydi deyishadi. Shukronishlar va kommunistlar o'rtasidagi yagona farq shundaki, shukronishlarning aksariyati o'zini chin musulmon, hattoki dini ulamo deb hisoblaydi. Kommunistlar esa dahriy kimsalar bo'lib, biror dinga e'tiqod qilishmaydi. Kommunistlar o'zining shukronizmini özleri yuvaq bolgan birinci ve ikinci cahan uruşu bilen asaslaşge urunuşadı. Sovet İttifakı hudududagi halklar komünistik zulümge ve katagonlarga isyan kılmasikleri üçün komünistler ahalını oşa iki uruş akıbetleri bilen korkutup gelişken. Komünistler mazlum halklarını uruş akıbetleri bilen korkutup özlerinin zulmünü vaktinçelik kıyınçlikler deyip nomlap odamlarni shu zulmga shukr qilib yashashga chaqirib kelishgan. O'zbek shukronishlari o'zlarining shukronizmini nafaqat urush oqibatlari bilan, balki islom dinining qoidalari bilan ham asoslashga urinishadi. Bu borada allachi imomlar alohida faollik ko'rsatishadi. Islom dinini targ'ib qilishda ular fint, ya'ni shumlik ishlatib İslam dinini fakat sabır ve şükür dini kılıp tasvirleşedi. Şükranist ve allahçı imamlarının şumligi şundan ibaret ki, ular kesalliklerge, musibetlerge, yani yakınlarının ölümlerge, zilzilelerge, kurgakçiliklerge ve başka turdaki tabii afetlerge sabır kılış hakkıda kelgen ayet ve hadislerini zalimlerinin zulmüge nispeten kollaşadı. Hem de adamlarının şu zulmüge karşı sabır ve şükür kılışge çakırışadı. Müslümanlar zulümge sabır ve şükür kılıçtan kaytarılgani hakkıda, zalimlerge karşı küreşiş gerekliliği hakkıda açık, aydın, ayet ve hadisler bulsa ham, şükranist ve allahçı mullalar İslam'ın kesalliklerge, musibetlerge, yani yakınlarının ölümlerge, zilzilelerge, kurgakçiliklerge ve başka türdeki tabii afetlerge sabır ve şükür kılıç hakkıdaki ayet hem de hadislerini keltirişadı. Şükranist ve allahçı mullalar, mesela Xorazmlik ulamo, Kubraviya tarikatı asosçısı, Şeyh Necmiddin Kubro'nun cesaret hakkı da gapirishni yoqtirishmaydi. Çünkü 1221 yılda Çingiz Xon Urganchga hücum kılışıdan oldin elçi yuborib, Necmiddin Kubro'ga omonlik berishini bildirgan. Lekin Şeyh Necmiddin Kubro Çingiz Xon'un bu iltifatını rad etgan ve qo'liga kılıç olib shaharni Mo'g'ullardan himoya qilgan. Mo'g'ul askarlari Najmiddin Kubro'ning bayroq ushlagan qo'lini chopib tashlashgan. Chopilgan qo'lning yarmi bayroqning dastasida qolib ketgan. Lekin Najmiddin Kubro sog' qolgan ikkinchi qo'li bilan Xorazm davlati bayrog'ini baribir ko'targan hamda shahid bo'lgan. Najmiddin Kubro Chingizxon menga omonlik beryapti. Tirik qolayotganimga shukr qilishim kerak. Bu ham Allohning bir ne'matidir deb shukronishlik qilmagan. U shukronishlik qilib, bosqinchiga sotilib, tirik qolgandan ko'ra bosqinchiga qarshi qo'lida qurol bilan jang qilishni hamda shahid bo'lishni afzal bilgan. Lekin mustaqil O'zbekistonning allachi imomlari o'z vazlarida bu jasoratni ham, Najmiddin Kubro'ni ham aytishmaydi. Çünkü şükranist ve allahçı imamlar Necmeddin Kubra'nın cesaret hakkıdaki tarihi fakt şükranizmin yalgan gayevi doktrinaligini faş kılışını yakşı bilişedi. Hakiki İslam talimatıya ait bunday hikayelerinin örneği şükranist mülleler paypoqqa mask qanday tartılış hakkıdaki rivayetlerini yurtbaşının zulümlerine çıraylı şükür kılış hakkıdaki uydurmalarını gapirişedi. Hukumat xalqqa zulm, adolatsizlik, nohaqlik qilayotganini ko'ra bila turib, shukronist va allachi imomlar zolim hukumatni shu zulmdan, shu adolatsizlikdan, nohaqlikdan qaytarish o'rniga mazlum xalqni sabr hamda shukr qilishga da'vat qilishadi.
Bunda mulla ve imamlarının maksadı Özbeklerini hakiki Müslüman kılış yemez. Belki muti şükranist kılıştır. Bir yaklama ve yalgan davetleri bilen, uydurma rivayetleri bilen şükranist ve ellerçi mullalar Allah'a, İslam dinine ve Müslümanlara yemez. Belki emeldeki hükümetinin zulmüge hizmet kılışadı. Yakında bitti mulla Toshkent'teki kaysıdır emri marufta kimdir üstüngizden siyi varsa şükür kılın. Ahir bu katta baxt ku deyişgeçe ham bordi. DXX'daki kuratorları şu mullanın üstüge köp siygen şekilli mulla buva üstüden tökülgen siydikke ham şükür ana ait edigen halge kelip kalıptı. Ya ki bolmasa hükümet rastan ham bizning üstümüzden siyişge tayarlanı yaptı. Siydik şunas mulla ise halkını hükümet rejeleştiriyotgen tılla yağmur tedbirige oldindan tayyorlashni boshlagan. Taniqli va rahmatli islom da'vatchisi Ahmad Didotning mashhur bir gapi bor. Ahmad Didot islomning va musulmonlarning eng katta dushmani yahudi ham, nasaro ham, dahri ham emas. Islomning va musulmonning eng katta dushmani johil musulmondir. Johil musulmon islomni buzib tushuntirishi va mutaassib ishlari bilan dinimizni ham musulmonlarni ham yomonotlik qilib ko'rsatadi degan. O'zbekistonlik shukronist va allachi imomlarning da'vatlarini eshitsangiz, islom odamlarni faqat Allohdan qo'rqishga chaqiradigan din emas, balki astag'firulloh faqat hukumatdan qo'rqishga, uning zulmiga shukr qilib yashashga chaqiradigan din degan yolg'on xayolga ham borishingiz mumkin. Mana shunday davlatlar muntazam va tizimli ravishda olib borilgach, mustaqil O'zbekistonda shukronizm g'oyaviy doktrina sifatida shakllantirildi. Shukronizm g'oyalarini odamlarning miyalariga singdirishda allachi imomlardan tashqari yaloqi jurnalistlar, maddoh shoir va yozuvchilar ham faollik ko'rsatishganini bilamiz. Shukronizmni targ'ib qiluvchi kimsalar nafaqat odamni, balki har qanday tirik jonzotni uchratib qolishsa, o'sha jonzotni darrov shukr qilishga chaqirishadi. O'zbekistondagi daydi it va mushuklar och qolishsa, och qolgani haqida simyog'ochga arz qilishlari mumkin, lekin ular hech qachon shukronist mullaga, shukronist jurnalistga, shukronist shoirga, shukronist yozuvchiga shikoyat qilishmaydi. Chunki o'sha it va mushuklar ham shukronist zotlar och qolgan jonivorlarga darrov yegulik berish o'rniga zudlik bilan shukr qilishga chaqirishlarini yaxshi bilishadi. Shukronistlar o'z huquqlarini himoya va talab qiladigan kishilarni juda yomon ko'rishadi. Shukronistlar bunday kishilarni dumaloq xatchi, yozuvchi deyishadi. Xorazmlik shukronistlar esa o'zining qonuniy haq-huquqlarini talab qiluvchi odamni da'voyi qoq, ya'ni o'z haq-huquqini da'vo qilib qoq, quruq bo'lib qoladigan odam deb aytishadi. O'zbekistonlik shukronistlarga ko'ra, hukumat qanday zulm qilsa ham, mazlum shukr qilib jim o'tirish kerak. DXX, militsiya, prokuratura kabi idoralar fuqaroning bolasini nohaq qamasa ham, qiynasa ham, o'ldirsa ham fuqaro shukr qilib yashashi va sukut saqlashi kerak. O'zbek shukronistlarining eng sevimli maqoli och qornim, tinch quloqim degan maqol. Ya'ni shukronistlar qornim och bo'lgani bilan zato quloqim tinch deb qorni ochligiga shukr qilishadi. Va eng yomoni ular boshqalarni ham shukronistlikka, ya'ni mutelikka chaqirishadi. Shukronistlar shunday toifadagi odamlarki, biron DXX, militsiya, prokuror yoki hokim ularni zo'rlasa ham, shukronistlar shukr qilishadi. Shunday paytlarda kimdir ularga, axir DXX, militsiya, prokuror, hokim sizlarni zo'rladi-ku, nega jim turibsizlar? Nega ularni jazolamayapsizlar desa, shukronistlar zato tinchlik, zato musaffo osmon deb hukumat tomonidan zo'rlanganiga shukr qilishadi. Ozodlikning eng katta dushmani qulligidan mamnun quldir deb bekorga aytishmaydi.
Mana shu gap bizning shukronishlar haqida aytilgan. Haqiqatan ham o'zbek shukronishlari ozod O'zbekistonning eng katta dushmanlaridir. Chunki ularning shukronizmi tufayli Islom Karimov degan zolim o'zbek xalqini 27 yil davomida zo'rlab, kayf qilib o'lib ketdi. Zo'rlangan shukronishlar esa zo'rlanganiga haligacha shukr qilishadi. Zo'ravonni sog'ingan shukronishlar dodamni qaytarib beringlar deb Allohga isyon ham qilishadi. Hurmatli obunachilar, muxlislar va tomoshabinlar. Fakt va fikrning ilk ko'rsatuvidan boshlab to bugungi ko'rsatuvgacha hozirgi o'zbek jamiyatining zulmga nisbatan munosabatini to'liq o'rganib chiqdik. Tahlillarimiz natijalariga ko'ra jamiyatimizda mana bu qatlamlar va guruhlar borligini aniqladik. Birinchi qatlam zulmning zulm ekanligini bilmaydigan, zulmni hattoki adolat deb o'ylaydigan manqurtlar qatlami. İkinci katta katlam, zulümün zulüm ekanligini biladigan aqıllar katlamı. Aqıllar katlamı zulümge karşı nima qilish kerak degan savolga kelganda, birinchidan zulümge karşı kurashni ölüm deb biladigan qo'rqoqlarga, ikkinchidan bunday kurashning samarasiga ishonmaydigan pessimistlarga, uchinchidan bu kurashning samarasiga ishonadigan kurashuvchilarga va 4-chidan zulmni zulm ekanligini bilib, lekin uning har qanday shakliga sabr va shukr qilib yashaydigan shukronishlarga bo'linishini ko'rdik. Shuningdek, kurashuvchilar o'z navbatida sukutchilar deb aytiladigan passiv kurashchilarga va kurashchilar deb aytiladigan faol kurashchilarga bo'linadilar. Sukutchilarning o'zlari ham yana ikki guruhga Allohdan zolimlarga insof so'raydigan insofistlarga va Allohdan zolimlarga o'lim tilaydigan la'natistlarga bo'linishini ham eslatib o'taman. Nega bu jadvalni tasnifni qaytadan keltiryapman? Chunki biz, ya'ni jamiyatni huquqiy va siyosiy jihatdan uyg'otishni niyat qilgan kishilar jamiyat qaysi qarashlarga ega ekanligini g'oyaviy hamda ruhiy jihatdan qanday qatlam va guruhlarga bo'linganini bilishimiz shart. Millatni uyg'otishni niyat qilgan kishini loydan chiroyli ko'za, ya'ni adolatli davlat yasashni rejalashtirayotgan kulolga qiyoslasak, kulol o'z qo'li ostidagi xom ashyo qandayligini bilishi kerak. Qo'l ostidagi xom ashyosining tarkibi qanday moddalardan iboratligini aniq bilsagina kulol loyni yaroqsiz unsurlardan tozalashni, yaroqli qismini esa qancha vaqtda va qanday pishirishni aniq biladi hamda rejalashtiradi. Mana biz qo'l ostimizda qaysi ijtimoiy psixologik qatlam va guruhlar borligini o'zimiz uchun aniqlab oldik. Keyingi vazifamiz loydagi pishmaydigan, yot, befoyda va zararli unsurlarni aniqlab olishimiz kerak. Masalan, tosh bo'laklarini ajratib olishimiz kerak. Endi sizlarga savol. Mana shu tasnif jadvalidagi qaysi qatlam ko'za yasash uchun mo'ljallangan loydagi yot unsur, masalan, tosh bo'laklari. Ya'ni mana shu jadvaldagi qaysi qatlam yoki guruhga da'vat qilish, uning haq-huquqlarini tushuntirish befoyda. Qaysi qatlamni uyg'otish umuman imkonsiz deb o'ylaysiz? Sotsiolog va siyosatshunoslar mana shu jadvaldagi faqat bitta qatlamga da'vat qilish, haq-huquqni tushuntirish befoyda deb hisoblashadi. Sizlar ham to'g'ri topgan bo'lishingiz kerak. Albatta, bu manqurtlar qatlami. O'tgan ko'rsatuvda aytganman, bugun yana qaytarib eslataman. Manqurtlar zulmning zulm ekanligini bilishmaydi. Manqurtlarning barchasi zulm mashinasini adolat mashinasi deb o'ylashadi va aytishadi.
dini ve dünyavi bilimlerden uzak bulgenlikleri sebepli, mankurtlar zulümünü adalet kılıp görsatış için tamak yırtıp yoka yürüşedi. Bu taifa canvarlar Stockholm sindromu deyip etkilediğin içtimai ruhi hastalıkça çelingen buluşadı. Yani mankurtlar öz üstüdeki zalimini sevişedi. Siyasi ve hukuki devlet boyunca mutakassisler mankurtlarga vaxt hem de küç ketkezmezlikini maslahat berişedi. Mutakassisler bor küçünü, zulümünü, zulüm ekenliğini bilediğin katlamca karatışını tavsiye kılışadı. Yani biz bor itibarımızını akıllar katlamca karatışımız gerek. Çünkü ular pesimist bolsa ham, optimist bolsa ham, insafist bolsa ham, lanetist bolsa ham, sükut saklavçı bolsa ham, küraşuvçı bolsa ham ve hatta ki şükranist bolsa ham, yomonlikning yomonlik ekanligini bilishadi, anglashadi. Aqllar qatlami bu yomonliklarga qarshi nima qilish kerak degan savolga turlicha javob berishadi xolos. Xullas, manqurtlar qatlamidan boshqa hamma qatlam va guruhlarga haq-huquqlarini tushuntirsa, ularni uyg'otsa bo'ladi. Shuning uchun manqurtlarga kuchimizni sarflamaymiz. Manqurtlar faqat g'oliblarni hurmat qilishadi. Manqurtlar faqat g'oliblarga ergashishadi. Ya'ni ular bizga biz g'alaba qozonganimizdan keyingina ergashishadi. Shuning uchun ham ularni sotsiologiyada va psixologiyada ergashuvchilar deyishadi. Inshaalloh agar biz oqillar kısmını uyğata olsak, yani galaba kazana olsak, mankurtlar elbette bizge ergeşşedi. Mankurt, şunun için ham mankurttur. Kelin endi kıladigen işimizni yana da aniqroq belgilab olamiz. Yani mesela, kolumuzda qancha kilogram yoki tonna xom ashyo bor degan savolga javob izlaymiz. Buning uchun rasmiy statistikaga murojaat qilamiz. O'zbekiston Davlat statistika qo'mitasining rasmiy ma'lumotlariga ko'ra, 2021 yil 1-iyul holatiga respublika aholisining soni 34 million 860 ming kishini tashkil qilgan. Shundan 49.5% ni erkekler, 51.5% ni ayollar tashkil qiladi. Yani O'zbekistonda ayollar erkeklerden 1%ga, bu degani 348.600 kişiye ko'p deganidir. Aholi ichidagi erkekler ve ayollar sonini nima uchun bilishimiz kerak? Çünkü har qanday davlatda o'zining, yaqinlarining ve oilasining huquqlari uchun aslida erkekler kurashadi. Lekin afsuski O'zbekistonda buning aksi. Köpinçe mazlum yakınları için ve umuman insan hukukları için erkekler emas, ayollar köp kürşedi. Şunu inobatga olgan holda biz tushuntirish işlerini erkekler orasida köproq olib borishimiz kerak. Biz Özbek erkeklerinin siyasi ve hukuki cihattan uyg'otishga köproq etibor berishimiz kerak. O'zbekistonda qancha erkek var? O'zbekiston Davlat statistika qo'mitasining rasmiy ma'lumotiga ko'ra, 2021 yil 1-iyul holatiga respublikada 17 million 500 ming erkak bor ekan. Voy bu shuncha odamni uyg'otib bo'larkanmi deb qo'rqmang. 17 million 500 ming erkakdan hammasi ham mehnat yoshida emas. Rasmiy statistikaga ko'ra, O'zbekistondagi erkaklarning 30% pensioner ve keksa yoshdagi kişilerdir. Bu ise 17 milyon 500 bin erkekten tahminen 15 milyon kişi mehnatga yaroqli ve faol deganidir. 15 milyon ham ko'p deyishingiz mümkün. Lekin şu 15 milyon erkeklerin barchasi ham hukuki siyasi targ'ibotning mo'ljali bo'la olmaydi. Çünkü mana şu 15 milyon erkeklerin kamida 3 milyonu devlet teşkilatlarda, şu cümleden küç işletler idaralarda işleşedi. Ular
hak hukukları borligini bilseler ham, tushuntirishlaringiz to'g'riligini anglasalar ham, ishini yo'qotmaslik uchun shukronishlar safida qolishni ma'qul topishadi. Demak, bizda davlat ishlarida ishlamaydigan 12 million kishi qoladi. Ularning ham taxminan 5 millioni chet ellarga ishlashga chiqib ketishgan. O'zbekistonning ichida mehnatga yaroqli 7 milloncha erkak qolgan. O'sha 7 million erkakning taxminan 1-2 millioni o'ziga to'q kishilardir. Ular ham shukronishlar safida qolishni ma'qul deb bilishadi. Shunda biz tushuntirish ishlarini olib bormoqchi bo'lgan auditoriyada atigi 5 million erkak qoladi. Lekin shu 5 million erkakning 70% manqurtlar bo'lishini ham unutmasligimiz kerak. Chunki sotsiologik tadqiqotlarga ko'ra, har qanday jamiyatning 70%ini ergashuvchilar, ya'ni manqurtlar tashkil qiladi. Har qanday jamiyatning 18%ini na ergashuvchi, na yetakchi bo'lmagan neytrallar va atigi 12%inigina yetakchilar, ya'ni liderlar, kurashuvchilar tashkil qiladi. Demak, auditoriyamizda qolgan 5 million erkakning taxminan 3 million 500 mingi manqurt bo'ladi. Xullas, yakunda bizning auditoriyamizda atigi 1,5 million kishi qoladi. Ana shu 1,5 million erkak o'z haq-huquqlarini tanisa, o'zidagi pessimizmdan va qo'rqoqlikdan qutulsa, insofist va la'natistlar qatoridan chiqsa, shukronizmning yolg'onligini tushunib yetsa, jamiyatning qolgan qismi, ya'ni 33 million 500 mingi ham uyg'onadi. To'g'rirog'i, uyg'onishga majbur bo'ladi. 35 million kishidan 1 million 500 ming kishi butun aholining taxminan 4.3% deganidir. Uxlab yotgan odamlarning atigi 4.3-4.5%ini ham uyg'ota olmaymizmi? Menimcha uyg'ota olamiz. Buning uchun bizga ozgina optimizm, ozgina jasorat, ozgina shijoat, ozgina bilim va aniq reja kerak xolos. Usmonli imperiyasining asoschilaridan biri vatandoshimiz Ertug'rul Alparslon o'g'lining bir gapi bor. Ertug'rul zolimga qarshi jasorat, qullikka qarshi hurriyat deb aytgan. Fakt va fikr ko'rsatuvlarida men auditoriyaga sal bo'lsa ham jasorat, shijoat, optimizm va bilim ulashishga harakat qilyapman. Fakt va fikrning keyingi ko'rsatuvlarida asosiy e'tibor uyqudagi auditoriya bilan qilinadigan ishlarga, ya'ni jamiyatni huquqiy va siyosiy g'aflatdan uyg'otish usullariga bag'ishlanadi. Ko'rsatuvlarni o'tkazib yubormang. Ularga like bosishni, yaqinlaringizga tavsiya qilishni va tarqatishni unutmang. Faktlarni o'rganing va fikr qiling.